gonna get your best one of this. Over and over and hozir qani bir sug'orasiz, tez-tez maqtansiz. Bizani vaqtimiz yo'q. Menga mana sug'ora keltirishibdi. Mani muxlislarim, mani yaqinlarim, aldami? Xolam. Muxlislar emas, xolis. Ana mani xolam, muxlislarim. Mani ko'rdim qo'lingizda. Ha. Buni bu tufli, qizil tufli shaklida. Uchida bug'doylari ham bor. Mana bu yerda dumaloq. Balki klipda ishlatasiz buni. Klipda, balki kelajakda filmlarda klipda ishlatishim mumkin. Nega klip suratga olasiz? Aktrisasiz. Ku shunaqa savol ketdi. Aynan, Shahzoda. Endi shu qovdi klip olmagan, ashula etmagan, deyishdi hozir salonga kirsam. Aktrisami, xonandami, umuman kasbiga taalluqlimi, taalluqli emasmi? Bu insonning shaxsiy hayoti, shaxsiy qiziqishlari. Men bu hech qachon qarshilik bildirmayman. Ijodkor har sohada iste'dodli bo'lishi kerak. Shu uchun har bir ijodkorni serqirra bo'lishiga men hech qachon qarshilik bildirmayman. Shu uchun bu ijod sohasi, shou-biznes. Hamma o'zini qo'ldan kelganini va o'ziga yoqqan ishini qilishi bu men uchun ijobiy xislat deb o'ylayman. Keyin ko'pincha Bollywoodda ham, Gollywoodda ham aktrisalar qo'shiq o'ynashadi. Mana hozir Shahzodani ilk qo'shig'ida Shahzodaning ukasi Xo'jaakbar, ya'ni meni o'g'lim suratga tushmoqda. Uning klipdagi birinchi roli ishi desam ham bo'ladi. O'g'lim shu paytgacha Xo'jaakbar epizodik rollarda, filmlarda bir necha marotaba suratga tushgan bo'lishiga qaramay, to'g'risini aytsam, hozir ancha hayajonlanmoqda. Chunki bu rol juda ham o'ziga yarasha yuki bor, o'ziga yarasha qiyinchiligi bor bo'lgan rol. Bundan oldingi rollari to'g'ri bo'lgan salbiy rollarda ham o'ynadi. Ilk bor Said Muxtorovning salbiy filmida ham rol ijro etdi. U filmi ham o'ziga yarasha yuki bor edi. Lekin nimagadir bu filmda men o'g'limni ko'proq hayajonda ko'ryapman. Necharsiz? Shahzodam kasi ekansiz, lekin kasiga o'xitardik siz o'zi. Juda ham go'dal ekansiz. Sportmensiz menimcha. Shunaqa. Ilk bora Shahzoda bezi kliplari chiqdingiz, to'g'rimi? Napositsiya qildingizmi? Yoki o'zlar chaqirdilarmi? Yo, o'zlar plus qildilar, yo'q deyaman. Lekin gonorar bermadilar Shahzoda bezi, to'g'rimi? Yo, men o'zim so'ramadim. Sorry, pullari ko'p Shahzoda bezi. O'zim opamga og'irlayapman. Qadirsiz. Eshitishimizga qaraganda siz o'zi kinolarda chiqqan ekansiz, to'g'rimi? Qaysi kinolarda suratga tushgansiz? Ulug'bek Sharmetov filmi ko'rgandik, qayerda chiqqansiz? DJ Aziz Umurzoqov do'stini. Do'st DJ va klubda o'ynagan joyda chiqqanmiz. Yana qaysi filmda? O'xshatmasdan. Jo'la Shodmonov qanaqa rol chiqmasiz? Epizodik. Eng katta rolingiz? Endi bosh rolda o'tirsangiz. Eng katta rolim o'sha Said Muxtorovni Girdob filmida. Sohasi bo'yicha yo'nalish bo'yicha tahsil oladi deb aytishdi. San'at va iqtisodda birga ancha uzoq bo'lgan yo'nalishlar. Bu qiyinchilik tug'dirmaydi va kelajakda qaysi yo'nalishda qolasiz? Harakat qilaman. Kelasini ham birga yashashga. Ikkalasiga ham qiziqishim baro. Demak, siz ham obochangiz kabi mashhur bo'lmoqchisiz, to'g'rimi? Va shokuzni eng oxirgi savoli, biz ko'pincha yosh san'atkorlarni, aktyorlarni, xonandalarni birinchi o'sha intervyu olishga borganimizda ular xuddi sizga o'xshab ozmi ko'pmi hayajonda bo'lsa ham intervyu berishadi. Keyinchalik hatto shunaqa holatlar bo'ladiki, salom bermasdan o'tib ketishadi. Bu holni sizdan kuzatishingiz mumkin? Bizani ko'rsangiz taniysizmi shu xil ko'chada? Yaqinda tanib olaman, qarindoshda kelib turinglar. Boramiz yuzga. Oy, birlik.
Shahzoda bizdan chaqirib. Biz ayni soniyalarda Shahzoda Muhammedova o'zlarining ilk kliplarini tasvirga olish jarayonida mana shu daqiqalarda mana shu faoliyatidan bandlar va mening yonimda mana shu klipda asosiy rollardan birini ijro etgan aktrisamiz o'tiribdi, tanishib olamiz. İsmim Yıldız. Batır Yaminov klipadan köple tanıydı. Gitarada oynayan o şey klip. Demek ki Yıldız bugün yine Şahzoda'nın klipada hem biz görüşümüz mümkün. Öz sahada gafır verirsiniz, icatta kaçan siz birinci kademleriniz bugün? Bu sahada bilim geyemiz, salim malumat ki yok ki kızı kışı siz yasından kırk geyemiz? Özü choreografik bölümünde okuyacağım. Antirka okulcu bitirdim. Lekim özü kızı kışım var. Doholisim, niyatlarım var, teatraniyle topşiriş buyur. Demek Yıldız yaxshi raqqos. Şuna kastayım böyle. Demek ki böyle de. Şok kuzge tersiz kırıp durasın mı? Tez mazul, yakında bildim, rastını etsem, kırdım. Kaçtan bildik? Ozu şimdi ter atıdım, şu biznes, sayt, amsaki, kukuru kırıp, kırıp aldım. Olamız mı? Evet. Ayağımı sen joyunuz be. Doğru, uylandı. Endi slan klipiga chiqmaydi. Bilmayman, men ssenariy yozaman. Ssenariyimda qaysi aktrisa yoki aktyor bo'lsam, shu aktyor aktrisani chaqiraman. Ssenariyingizni o'zingiz yozganmisiz? Ssenariyimni ha, ipdan yozdim o'zim. Chunki klipimizni dekoratsiyasi ipdan tashkil topganligi uchun, libosimni ham ipdan foydalanib yaratishga qaror qildim. Nechta ko'y yaratdingiz shu ko'yningizni, ziragingizni? Bir kun. Nechta kun tikdingiz? Osha bir kun hammasiga ketdi. Juda ham chaqqon ekansiz. Mana ham sarpam qilib berasiz, balki ketkinga chaqdi. Yo'q, o'zlari buni to'g'ri tushunish kerak. O'zlari kelganda, o'zlari uchun bo'lganda chiqqan. Vaqt qanaqa o'tib ketganligini bilmasdan, boshqa men hatto ovqatlanmasdan, to'g'rimi? Tayyorlaganda siz sarpoyingizga bir yil o'tsam. Kuni shoshilinch belgilanganligi uchun kechasi uxlamasdan bo'lsa-chi? Kuni shoshilinch belgilanganligi uchun tezda ishlashga majbur bo'lib qoldim. Men ham to'yim shoshilinch bo'lib qoldi. Xohlasa qo'ldan kelgancha. Jack ko'yla tikib bermasalar ham borib bir juft birovga. Birovga ashlaydilarlar. Ashlaytmismi to'yimda? Yo'qmi? Yo'q, sovg'a bilan. Va bevosita mavzu shunga keldi qaldi, Shahzoda to'yga chiqadi. Yo'q. Juda ko'plab murojaatlar bo'ladi bizning saytga. Juda ham ko'p murojaatlar bo'ladi. Ko'p san'atkorlar qatorida, ko'pincha Shahzoda mayli kelib qo'shiq aytmasa ham ishtirok etib ketsinlar, nimadir so'zga chiqib ketsinlar deb aytishadi. Ammo biz sizdan ham shu yo'q rad javobini olganimizdan keyin ularga ham rad javobini beramiz. Qo'rqmaysizmi muxlislaringiz masalan ko'rib qolib ketishi mumkin, qattiq sizga fanatlik muxlislik qilishi mumkin. Unga tirikchilik yoki tijorat maqsadida emas, shunchaki sovg'alashish bir albatta mehmonxonalarga boraman, tashrif buyuraman, ularni tabriklab, xursandchiligiga sherik bo'laman, lekin pul uchun to'yga chiqmaysiz.